Assalomu alaykum barchaga, sizlar bilan Sports.uz va yangi loyiha. Bu loyiha mobaynida men sizlarni bir qator qiziqarli raqamlar bilan tanishtirib o'taman. Albatta futboldagi. Sizlar bilan Karim Xudoyqulov boshladik. Real hamda Liverpool yozgi transferlar oynasida salkam 100 million evrolik xaridlarni amalga oshirdi. Qirollik klubi 80 million euro plus 20 million euro bonus evaziga Aurelien Tchouameni'ni o'z safiga qo'shib olgan bo'lsa, Liverpool 75 plus 25 million euro evaziga Nunesni o'z tarkibiga qo'shib oldi. Ajoyib transferlar. Ikkala klub ham kelajagi uchun yosh futbolchilarni xarid qildi. Biroq 100 million euro. 100 million euro. Ajoyib, lekin ayni vaqtda bu pul futbolda o'rtacha desak ham bo'laveradi. Ayrim transferlar uchun bundan ham kattalari bor. Lekin hozircha shuni o'zini tasavvur qilib tursak bo'ladi. Bu pulga afsonaviy Barcelona himoyachisi Samuel Umtiti'dan 40 ta beradi. 40 ta ya. Lekin ayni vaqtda uning bittasi ham ko'plik qiladi. Biroz futboldan chetlashamiz va boshqa sohalarga e'tibor qaratib ko'ramiz. Bu pulga Tesla'ning so'nggi rusumdagi avtomobilidan 770 ta berar ekan. Tasavvur qiling, 770 ta Tesla. Dunyodagi eng qimmat avtomobillardan biri. Endi sal oddiylashishimiz kerak. Endi odamlarimiz Tesla'ning narxi yoki ko'pchilik Tesla avtomobili haqida ham bilmaydi. Ko'proq tushuncha berish maqsadida keling, Gentra haqida gaplashamiz. Gentra. Atak İngilizler Gentra deydi da. Gentra. Agar Gentra'nın narxini 140 milyon euro deb oladigan bo'lsak, bu pulga voy voy. Sal oddiylashaylik, yani Tesla'ni hamma ham qanaqa mashinaligini bilmaydi. Elon akani hamma ham taniyormaydi, to'g'rimi? Sal oddiylashadigan bo'lsak, misol uchun Gentra 100 million evroga qancha Gentra beradi? Voy bu 7900 ta Gentra olsa bo'ladi bu pulga. 7900 ta. Agar mana shuncha pulim bo'lganda borib, 7900 ta mashinani arendaga berib soqqani bosardim shoni. Endi juda ham oddiylashib ketsak ham unchalik ham to'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun biroz qadri baland narsalar haqida gapiramiz. Gentra 100 million euro. Keling, bu pulga nechta buxonka beradi? Shuni eshitamiz. Hozir qaror oling. Bu pulga 384 million 615 ming 385 ta buxonka berar ekan. Menimcha O'zbekiston xalqini 1 yilga buxonkaga. Keyin bu pulga bilasizmi, bitta o'zbek necha kun yashasa bo'ladi? 196 million 78 ming kun yashasa bo'ladi. Agar bir kunlik xarajatni 5600 so'm deb oladigan bo'lsak. Xullas, bugun biroz yumor aralash biz sizni qiziqarli raqamlar bilan tanishtirib o'tdik. Keyingi sonlarimizda bundan-da qiziqarli raqamlar va bundan-da qiziqarli faktlar sizni kutib turibdi. Yana shuni unutmang. Pul hech qachon insonni baxtli qila olmaydi. Безумно можно быть первым. Кой орасты? Вот, тугетамыз.